Hayotda qiyinchiliklarga duch kelganmisiz? Albatta, har bir odamning hayotida bo'lgandek, bizning hayotda ham qiyin vaziyatlar bo'lgan. Ayniqsa musofirlikda, ilm talabida yurgan paytlarimizda bir qiyin vaziyatlar bo'lgan. Shunaqa paytlar bo'lardiki, hammasini tashlab ona yurtga qaytgin keladi. Lekin shu paytlarda yoningda yurgan vatandoshlaring, dindoshlaring dalda bo'lib turar ekan. Men ham akamiz, ham ustozimiz Gulamov Sherzod akamni so'zlari doimo quloqimda jaranglaydi. Amir, orqa qaytish yo'q. Biz ilm olishimiz kerak, faqat oldinga qarab borishimiz kerak. Hali yaxshi kunlar keladi, mana ko'rasan, deyardilar. Alhamdulillah, haqiqatan ham o'sha kunlar keldi. Shu fursatdan foydalanib, men bilan birga ta'lim olgan, ilm olgan dindosh, vatandosh do'stlarim Sherzod Gulamov, Muhammad Amin Rahmatullayev, Muqimov Botirjonlarni hamda Burxanov Ulug'beklarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Borlaringizga shukr.